Assalamu alaikum. Ushbu videoda ko'rib turgan modelni renderini ko'rib chiqamiz. Xolisa. Xuddi o'sha sahna, xuddi o'sha videoda qilingandek sahna mana ko'rishingiz mumkin. Vot. Mana. Xuddi o'sha lightlar hech qanaqa hech narsa o'zgarmagan. Nastroyka ham xuddi o'sha. Hozircha bularni yopib turamiz va bizga model ustida hozircha ishlashimiz kerak. Xo'p. Birinchi navbatda biz o'pshim hammasi hard bo'lishi kerak. Tak. Xo'p, smoothing group vot tanlab turib smooth degan modifikator tashlaymiz va mana hammasi naqiga o'tib qoldi va Evet tak oldu. Endi bize bitti narsani olishimiz kerak navbatki. Bunu tak mana bu yorug'lik o'tkazuvchi material bo'ladi. Bu yog'i gold bo'ladi. Aniq reference bor, faqat esda qolgan naqada yo'q lekin to'g'risi. Rasmi unchalik tiniq bo'lmayapti, ko'rinmagan. Nu tipa mashina qangiro qivorsa bo'ladi. Ve bunu ham aylantiramiz, dumaloq qilib 90 gradusga. Mana 90 gradusga aylantirdik. Ve tak, bunu 2 berib qo'yamiz, yetadi. 2 bersak. Ve 2 bergandan keyin 2 beramiz ve naqasini 12 ga o'tkazib qo'yamiz. 12 emas, 16 ga o'tkazib qo'yamiz. Bo'limini yetarli shu bilan. Hop, bunu ushab o'rtasiga olib kelib qo'yamiz. Mana sferamizni qo'yildi ichiga. E vot. Bundan xuddi shunaqa holatda. Ko'rayotganimizdek, copy holatida olamiz va buni o'rtasiga qo'yib yuboramiz. E buni ham bunaqasiga qo'yamiz. Tak, dalshi. Buni ham o'rtasiga. Evet, mana o'rtasiga qo'yib oldik. Imomunga ham xuddi shunaqa holat. Mana. Evet. Faqat bizda mana bu ikkalasi qolib ketdi. O'sha ikkalasiga ham tak, bunaqa shift bilan ushab. Evet. Tak, mana mamunga ham xuddi shunaqa holatda. After save i what tak. Mana ko'rayotganimizda ichiga material joylashdi. V общем, biz bu narsani polni hammasini bitta editable poliga qo'shib yuboramiz. Attach, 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 attach. Attach, attach. V общем, ichidagilar bilan qo'shamiz. Okay, mana ichidagilar bilan qo'shdik. E, hammasini ID'si 1 va biz mana bu yerdan alohida ajratib chiqishimiz kerak. Uni tanlab xuddi shunaqalarni select similar qilsak, mana bu yoqdagisi ham tanlandi. E, mana buni. Keldi, ushadi. E, buni ham. Vot. Bu ham. E, mana bu ham. Ve split. E, tak, bize naqalarni, plafonlarni olib chiqamiz alohida. Vot. Vot. Bular plafonlar bizda mana bu yerda tak. Plafon MTL. Qaytadan yangicha sazdat qilamiz. Material ID. Hop, general, generaldan multi sub object. E, bunga birinchi qora. Qora keyin material plafon material bo'ladi i light bo'ladi. Vot 2 svishiniyamizniki 3. Demak, bular ID 2 bo'ladi va ichidagi tanlasak, tak. Mana
Evo çıkar oramız bunu ya. Yani içi de gene kalı. Sferalarımız ID 3 bölgede. Bu düşüne kakal etti. Tanla. Hemen beramız. Ketti bana. Yani kadarı toğırla oramız. Evet. Bana. Az amnaka turptu. Option bunu birinci nöbette center'ge koyamız. Center'ge koygenden keyin. Evet. Bir ağa. Mana center'ga i aylantiramiz. Bir de 35. Mana mana shu ham bo'li mening yomon bo'lmadi. Vot. Yaqinroq boramiz. Vot. Tanlab materialni beramiz mana. Material berib yubordik. Va ustidan open subdiv. Open subdiv bize de bitti open subdiv yetadi. Tak. Ender ender. Hop. Az önce o'zgartirishlar kiritishni boshlaymiz. Background'ı o'chirib turamiz. Yuzderay ko'rinadi. Loot lootni ham olib tashlaymiz. Daje loot bizda J 045 bo'lsin. Jalinji anaqa bo'lmasin. Display exposure. Exposure'la bo'li meni yomon emas. Mana kak nimadir ochilyapti mana ko'rayotganimizda. I modellar azgincha 25 deb yorug'roq qilib qo'ysak bo'ladi. Hozir oddiy bitta narsa ko'rsataman, mana shu yerda. Vot, mana bu qora material berdik-ku. Mana bu narsamiz plafonimiz shellsiz bo'ldi. Xuddi shu narsani shell bilan qilamiz. Shell tanlab plafonni, polni hammasini tanlab, detach detach tanlagandan keyin, в общем, ichida shell beramiz. Shell bizda ichkariga ketsin. 0.15 ichkariga ketsin va shunda qo'shib yuboramiz buni. Ya'ni endi ko'rsak, umuman boshqacha o'zgarish bo'ldi. Mana boshqacha bo'ldi. Bitta shell o'zini anaqasi. Tak. Endi anaqa. Vot. Mana bu narsani darajasini 15 qilib qo'yamiz. Mana. Yorug'roq bo'ldi. İyi, bunu ham darajasi qidetti 15 ga tushiramiz. Ko'proq o'tkazadi yorug'likni va bu 15 emas 7.5 ga tushirib qo'ysak bo'ladi. Mana shunday bo'limini yaxshi. Hop, gold materialni ulaymiz. Gold. Shift bilan tortib olib kelib gold. Mana. Gold ham chiroyli tonlanyapti mana ko'rishimiz mumkin. Bo'li meni yaxshi. Natija bor. Qora material. Tak, stop. Qorani beramiz. Qoraga azgincha qoralik darajasini
Kotaramız kredi 35 gece hani kuramız bu limini yaxşı fakat plafon takoy trolley efekt çıxat az günçe highlight burn ya 0.6 koyamız 0.65 5 kalamız. Çırali efekt var. Şimdi hudu şu materyalle lan tak sal buna kasiga aylantiramiz 90 gradusga evet buni mana shu yerda qo'yamiz tak mamunga qora beramiz xuddi shu qorani versi silishkim qora nu bo'li meni yetadi tak o'zi buni ozgincha tepaga ko'taramiz o'taramiz tepaga sal bunderoq birinchi previewni mana shu yerda o'zida chiroyli qilib yuboramiz вот hemen tepe kısım hazırca bunda şart mas şunu uzun yeter şunda render cetek oy tikiye bop getip kaldı to'xtatamiz вот bu narsa ham даже kerak emas вот orqaga control z z z bu ham pastda turursin mayli вот hop ozgincha İki hal evet böyle iki bitti preview'de birleştir aramız iki de preview'nu bitti kitabımız render kapı günçe hop bana korup durgan ingizdik render'ımız ham tugadi. Evet, şimdi bunu sahraya indik olamız. Save. Rapoçi stolge save kalamız. Light 001. Evoki. 001. Uje bunu jpeg halatı saklı orama. Kingisi, mesela uje bule keremez indi. Lan çıkartıp duramız. Bunu da uşayıp. Ana qasiga qo'yib olamiz. Shunda takoy to'g'ri turishi kerak. Вот. To'g'ri turgan bo'lishi kerak. Deti 25 0. Вот. Endi bunaqa holatda bunu renderini faqat tak gold beramiz bunga gold
Gold materialli bola qalsın. Evet, okey. İkkalasini Photoshop'da birleştiriyoruz. Photoshop'da 2000-2000 adli ak siloy açıp alalımız. Evet, opşum Rabochi stolda Rabochi stolda bana renderimiz turibdi. Light 001 papkasini içidi. Tak, chiroyli chiqqan. Bo'sh demasin. Hop, nariga render qilib bo'lguncha kutamiz. Mana o'sha buni ham chiroyli qilib render qilishni boshladi. Render qilib bo'lguncha kutamiz. Hop, mana ikkinchi renderimiz ham tayyor bo'ldi. O'sha buni ham 02 qilib saqlab olamiz. Okay. Evet, xuddi shunaqa holat. -25 gradus idi. Mana shunaqa holatda. Endi buni biz gold bilan render qildik ve chrome material bilan render qilishimiz kerak. Chrome. Opshim buni shunda ushab, buni olib gold xuddi shundan bunaqasiga olib, mana bu gold o'chirib yuborib, mana bu xromni olib kelib qo'yib bosamiz. Yuvottak. Hop, demak o'rtoqla bu render ketyapti. Ketursa renderi bizi preview bilan ishlaymiz azgincha. Buni ushab Photoshopga tashlab yuboramiz ikkalasini ham. Okay. Okay. Hop. Buni biz unaqasiga ushab multiply qilamiz. Multiply qilgandan keyin hop, mana ikkalasi ham tushdi. Multiply qilib oldik. I vot. Buni o'chirib turamiz. Mana buni tanlaymiz. Tak. Vobshe bunda. Ctrl ile Enter bası. Çoğutu bu smooth bop getti negedir. Nege bunçali smooth. Şunmayı kaldım. Okey. Tak, azgince bunu select. Modify. Expand'dan gidete. Yok, smooth select. Faydan smooth. Yok, smooth ham kerak emas. Select. Defaydan expand. 5. Saltaşı berdi mana. Xuddi shu narsani Ctrl T bilan. Hop, bu yerga o'xshab Ctrl T. Tanlab Ctrl T. Mana bunda o'sha Ctrl T. Sas Ctrl J. I bu oq fon. Bu normalda. Negadir g'alati. Hop, bunu tanlab, bunu aşağı alamız. Aha, Ctrl C kaldım. Ve uçur alamız. Benim amını tipi çıkaramız. Daha önce, tak.
o'tirursin, biz ham buni olamiz. Otmam etdim. Nima shuni olamiz. Вот, Ctrl J. Endi buni tepaga ko'taramiz. Ishni qiyinlashtirib yubormaymiz hadi. Ctrl T. Вот, mana o'rtaroqga qo'yib oldik. Va buni Ctrl T bilan 90 gradusga bunaqasiga aylantirdik. I keyingisi. Tak, bunisini xuddi shunday holatda va eriks qilib yuboramiz. O'chiramiz. Okay. Sürüyoruz. I Ctrl Ctrl Shift Alt W basamız. Ctrl Shift Alt W. İslap qolinglar mana. I export. Qatki xuddi Light 001 ga P1 Preview 1 holatida qo'yamiz. Uje bu renderimiz ham deyarli tugab qoldi hisob. İmkon qadar chiroyli narsa chiqarish kerak bo'ladi albatta. Deyarli tugadi. E buni ham saqlaymiz. Save. 0 4 0 3. Вот. Ve xuddi shu turishida bitta close up na qovalamiz. Kamerani tanlab Ctrl V instansiya emas. Copy holatda yana kamera tanlab 3-chi kameraga o'tamiz va buni bilan dolli kamera yordamida bunday yaqinlashtirib. Вот. Mana bu yerda render qilamiz. I endi bu bizda oq emas, qora materialli bo'lsin. Gold materialli bo'pti, mayli nicho. Вот.